ko'p informatsiyani olinmay birdaniga katta informatsiya olingan paytda miyada qarshilik paydo bo'ladi. Siz boshingiz ortadi, yoqmaydi, uyqus keladi. Lekin mana shunga agar turib bersa, qayta informatsiyani oladigan bo'lsa, nima? Miya avtomatim ochilishi boshlaydi. Shunaqa informatsiyani tortadi, ertaga o'zingizlar hayron qolasizlar. Informatsiya tortgan sari miyani ishlash darajasi, tezligi, o'ylashi, fikrlashi masshtablashishi, kattaroq narsani уже qabul qilishi, tasavvurga sig'dira olish darajalar kengayib boraverar ekanda. O'zi hamma boylik masshtda. Boshqa joyda yo'q. Любой миллионер, миллиардерlarni boyligini Xudoy masshtga joylashtirgan. Hamma boylik masshtda. Shuning uchun buni ko'proq ishlatish kerakda. Bu bizada Hojibay Tojib aytganda eng qimmat bo'lib ketib qoldi. Eng qimmati bizangi. Ishlamaganda chunki yangi bo'lib turibdi. Ishlasa u nima? Xitoy xijolat bo'ladi to'ppa-to'g'ri. Chunki hech qachon fizikki jismoniy mehnat bilan yuksaklikka bir yuqori bir cho'qqiga erishib bo'lmas ekan. Bu endi isbotlab bu hamma aytib ham bo'ldi. Endi shu davr keldi, nima aql bilan ko'proq o'ylab biron bir natijaga erishishga osonlashar ekan.